Assalomu alaykum, obunachilar. 2026-yil 15 yanvar sanasindamiz. Zardaran balıkxanasına geldik. Yangarik tumani chegarasida. Bag'at bilan chegarada yana. Bag'at bilan Yangarik chegarasida balıkxanasına geldik. Sardaram Atabek balıkxanası. Reklamaga chaqirdi. Reklama geç olsam reklama chiqarib ber deb. Somsa, cız, şaşlik, balık, kepter, ovqatlari ko'p. Bu yer mo'ljalni tushuntirib o'tadigan bo'lsak, birinchi bu tomonimiz Xivaga ketadigan yo'l, Yangarik, Xiva Avestarga ketadigan yo'l. Bu tomonimiz Xazariston, Bag'atdan ustundan keladigan yo'l, Xiva Xazaris yo'lida. Katta yo'lni tagida mo'ljal. Yine hozir girib ko'rsatamiz obunachilar. Sharoitlari zo'r, teplopol bo'lgan, hamma joy issiqqina, qish oyina ham, yoz oyina ham qulayliklari ko'p. Pokiza. Sinfdoshlar bilan kelamiz har haftada bir. Yana shashlikka jo'g'lon tayyorlab qo'yibdi. Yana Sardor og'am o'zi. Yine assalomu alaykum, yine obunachilar. Sardor og'am o'zi yine baliq tutibdi. Oh, nasıl? Sazan bor, oq baliq bor. Balık arzanladı. Balık arzanlar dedi ya. Balık kilosu necha so'm, sazanning kilosi Sardor ağa? Kilosu 60 so'm bo'ldi. Sazanning kilosi 60 so'm. Oq baliq kilosi necha so'm? 45 so'm. 45. 40 dan beradi. 45 dan oq baliq kilosi. Ha? Telefon nomeringizni aytib bering, Sardor ağa. 97'lik. Ha, 97lik 092 092 88 77. 88 77. Yine Sardor ağamız xizmatda. Yine sazan tuttuk o'zlarimiz sinfdoshlar bilan. Chiroyli sazanlar va yana свежий. Har hafta boramiz shu yerga biza. Kelib balig'ini yeymiz, shashligini yeymiz. Chiroyli qilib, mazali qilib pishirib beradi. Telefon qilaverasizlar. Sinfdoshlar bilan kelaman desangizlar. Mana baliqlar. Salom ovqatlaringiz bor. Sinfdoshlar bilan o'tirishga sharoit bor bu yerda. Aytib o'tgan telefon nomerlari murojaat qilaverasizlar.